Lyustramizni deyarli bir 80% qismi yonadi ekan. Buni sal eni engsizroq patologiyalarga moslangan. Mana yaqindan ko'rsatsangiz, bu qora varianti, ya'ni to'q qora emas, lekin umumiy qora desak bo'laveradi. Assalomu alaykum, O'rmon kompaniyasining YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlar uchun обзор lar davom ettiramiz. Обзор larni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamizga obuna bo'lib qo'ying, chunki yangidan yangi dizaynlarimiz chiqyapti, o'tkazib yubormaysiz. Demak, biz boshladik. Bugungi обзор imizda Yupiter lyustramiz. Xo'p, aynan shu lyustramiz. Bu lyustramizni 4 xil razmeri bor. 180, 150, 120, 90lik va qo'shimchasiga undan oldin kosmos lyustramizda ham bor edi. Bu овальный lyustramiz, bu Yupiter nimamizda ham bor. Xo'p, buni ham o'sha uzunchoqroq patologlar uchun moslaganmiz. Ko'rsalar ham bo'ladi. O'zi bu yumaloqlarda odatda o'sha eni kengroq patologiyalarga olishsa, buni sal eni engsizroq patologiyalarga moslangan. Xo'p, demak, tanishtirishni boshlayveramiz. Bu Yupiter lyustramiz oqi 180. Mana yaqindan ko'rsatsangiz, bu yerda milliy gullarga, ya'ni milliy naqshlarimizga, ya'ni high-tech gullar, ya'ni Versace gullarida uyg'unlashtirilgan. Atrofida bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita kichkina plafon bor, o'rtada kattaroq plafon bor va mana bu qismi ham yonadi. Ya'ni оргстекло li. Потолок ka qo'yganingizda juda ham ochib turadi, ya'ni patologingizni yana ham hashamdor qilishga yordam beradi. Xo'p, mana bu qismlar yonadi. Ya'ni demak, lyustramizni deyarli bir 80% qismi yonadi ekan. Mana bu mana shulari ham оргстекло li bo'ladi. Ya'ni ichida chiroqlari bor, diodlari bor. Bu o'sha Yupiter lyustramizni oqini 180ligi. Xo'p, mana bu 1,5ligi. 1,5 metrligi. Yo'q, bu 1,20lik ekan. 1,5 metrlik nima ekan? Bu 1,20ligi. Buni deylik, 180dan 120 faqat farqi faqat razmerida. Umumiy ko'rinishlari hammasi bir xil. Mana bu yerda hozir kattaroqni ko'rsatsak, yana ham yaxshiroq bo'ladi, qulayroq bo'ladi. Bu 1,5 metrligi. Xo'p. Mana. 180ligi bu qora varianti, ya'ni to'q qora emas, lekin umumiy qora desak bo'laveradi. Buni yaqinroq olib kelavering, aka. Xo'p, buni ham atroflarida oltita kichkina plafoni bor, o'rtada katta plafoni bor, оргстекло li bu qismi. Umumiy gullari hamma yo'g'i bir xil bo'ladi. Mana bu yerlari ham yonadi. Mana bu ko'rayotgan sariq narsalaring bu foton deyiladi. Buni ham o'zimiz ishlab chiqaramiz. Ya'ni O'rmon kompaniyasidan mana shu gullarni o'zimiz o'yamiz, o'zimiz, ya'ni o'zimiz dizaynimizga moslab chiqaramiz. Ya'ni qayerdandir sotib olib kelmaymiz, ya'ni bu gullarni. Xo'p, buni ham deylik 180, 150, 120, 90ligi bor. Mana bu aytganimiz o'sha 150ligi. Mana. Hammasini ko'rinishi bir xil, razmerlarida farq qiladi. Endi siz o'zingizni patologiyangizga moslab, deylik, patologiya sal kichikroq bo'lsa, deylik, mana shu 90ligidan ikkita yoki uchta, to'rttalik qilib moslab olsangiz bo'ladi. Yoki menga kattaroq razmerda kerak deydigan bo'lsangiz, mana 120ligi bor, 180ligi bor. Ya'ni ko'p mijozlarimizga o'zimiz ham tavsiya beramiz, ya'ni patologiya keng, katta bo'lsa, 180ligidan oling. Yoki sal o'rtacharoq bo'lsa, 120ligidan yoki 150ligidan oling. Bu o'zingizga xohishingizga qarab, ya'ni usta bilan maslahat qilasiz yoki birorta dizayner bilan maslahat qilasizmi, buni misol uchun maslahat qilib, dizaynga moslab qilib berilaveradi. Ya'ni hammasi o'zimizda qilib beriladi. Ya'ni sondan, объем dan muammo yo'q. Xo'p, razmerlari bo'yicha, ranglari bo'yicha ma'lumot berdik. Eng qizig'i joyi narxida. Narxni aytishimizdan oldin kanalimizga albatta obuna bo'lib qo'ying. Xo'p, demak, narxlar tanishtirishni boshladik. Xo'p, 180ligi 1,5 million. 150ligi, ya'ni 1,5 metrligi 1 million 300 ming so'm. Xo'p, 120ligi mana bu yerda ko'rishlar mumkin. 1 million 100 ming so'm. Endi 90ligi 750 ming. Endi agar sizni patologingiz eni engsizroq bo'lsa, ya'ni uzunchoqroq bo'lsa, sizga tavsiya qilamiz. Ya'ni ko'p mijozlarimizga tavsiya qilamiz. Qaysidan olishdi desa, овальный lyustradan olishni tavsiya qilamiz. Buni narxi 1 million 700 ming so'm. Ya'ni siz agar buni qo'yadigan bo'lsangiz, juda ham to'g'ri tanlov bo'lgan bo'ladi. Ya'ni siz patologingiz eni ensiz bo'lsa, shundan qo'ysangiz juda ham zo'r ochib beradi. Patologingizni deylik 30 million, 40 millionga patolog qilishadi, lekin lyustrani noto'g'ri tanlab qo'yishganlari uchun patolog ochib berilmaydi. Aynan shunaqangi mos lyustrani qo'ysangiz, yana ham ochib beradi. Bu narxlarimiz ishlab chiqaruvchidan, ya'ni dona narxlari. Agar siz оптом olmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz do'koningiz bor yoki olib borib qayerdadir sotmoqchisiz, yana ham tushib beriladi. Bu aytgan narxlarimiz dona narxlari. Xullas, pastdagi raqamlarga telefon qilsalaring, to'liq ma'lumot berishadi. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyatida, Sadkek ko'rigini oldida O'rman kompaniyasi. Quyidagi raqamlar bilan bog'lanib, bemalol to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar, sahifamizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, keyingi обзор larda o'tkazib yubormaslik uchun. Sog' bo'ling.